Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Bu safargi videolarimizda ham sizlarga kerakli ma'lumotlar nihoyatda serob degan umiddamiz. Sababi andijonlik mutaxassisimiz Muhammad Yusuf akamiz Besharix tumanida bo'lib o'tgan master-klassdan azgincha lavhalarni sizlarga taqdim etamiz. Videolarimiz albatta ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni ham so'rab qolaman. Bundan tashqari, videomiz tagidagi opitsaniyaga kirsalaringiz, sizlar uchun Telegram gruppa silkalari bor. Bemalol bu gruppalarga a'zo bo'lib, o'zlaringizga qiziqtirgan savollarni berib, kerakli ma'lumotlarni ham olishlaringiz mumkin. Qani bo'lmasam videolarimizni boshladik. Yangi kelgan nimalarimizga, ekinlarimizga. Mana undan amino kompleks, amino kislotalar. Mana u mikroelementlar i mana shulardan 10 litrga 10 gramdan juda miqdor ekan. Puli ham qimmat emas. U degani 10 litr suvga hozmadan bittasi 1 tonnaga bo'ladigan bo'lsa, bittasi 1 tonnaga bo'layotganda bittasi mana u arzimagan bo'lib 100 ming so'mda atrofida o'ynayapti. 120 masalan eng qimmat bo'lgan dorisi 105 ming so'mdan qimmat dori yo'q. Masalan eng zo'ri ham 105 ming so'm. Mana hozir aytdi. Deyapti, Rengal Plus. Shu Rengal Plus deganimiz eng qimmati. Asha ham yo'q ham yo'q ekan deydi. Asha Rengal Plus 105 ming so'm bo'lish kerak deydi. Mana Rengal Plus eng qimmati shu. Rang beradigan, ta'm beradigan o'simlikka mashinasi. Mana shu eng qimmati. Mana shu 1 tonna suvga. 10 litrga 10 gram. Endi bunga amino kompleks qo'shib bersangiz, mikroelementlarni qo'shib bersangiz, endi 10 litrga degani buni 1000 so'm. Uchovidan qo'shsangiz 3000 so'm. 3000 so'm 10 litrda ovqatga aylantirib bersangiz, zo'rda. 10 litrga uchalasi 10 gramni uchovini qo'shib smes qilsa bo'ladimi? Bo'laveradi. Samenskiy misli bor, hammasini bir-biriga. Ko'rib kelishaveradi. Sizlar sistemani ulab qo'yib turib qo'shib olasiz-ku. Ha, Samenskiy misli bor. Endi o'ylang mana 10 litr suvingizni yoki 1 tonna suvingizni 1 tonna suv 300 ming so'm pul, bor 250 ming 300 ming pul ovqat qilib bersa zo'rda. 10 litr suvingizni 3000 so'm. Mana o'zingizga 10 litr suv ketadi, xolos. 3000 bir yilda 10 marta boqsangiz 30 ming so'm pul ketar ekan. Ustidan sepadimi uni? Endi uni nimasi bor? Hozir mana sepib bo'lmaydi. Sababi salafon o'rab qo'ygansiz, havo berish yo'q. Mana men kirganda dimlanib yotardi-yu, hozir ochib qo'ydik. Hozir faqat ildizdan berish kerak. Endi imkon boricha ildizdan bergan ma'qulroq. Sababi bargidan berganingiz ham bari sekin bo'lib, olib ildizga tushib, filtrdan o'tib yana ildizga chiqadi. Endi buni ildizdan berganda odamlarga rasxodi balatga o'xshab ketadi. Sababi hozir 10 litr suv bittasiga 3000 dan ketadi-da hozir. 10 litr suvni 3 10 gramdan qilsangiz 1000 so'mdan 3000 so'm. Bittaga quying deyman uni. 30daga 90 ming so'm. Onaxonlar nima deydi? Ya to'xtab tur deydi. Undan 3000 so'mga serib qo'yaylik, 87 ming so'mga yangi yilga to'rt olaman deydi. Undan ko'ra tagidan berish kerak. Ha, bo'lmagan baribir to'rt olamiz. U mana bo'ladigan narsa qolaveradi deydi oldin ochib. Shuning uchun ildizdan berish kerak. Bundan hozir sizga mana shu preparatlarni endi tushuntirib o'tib ketaman. Mana u nimani tuproqni normallashtiradigan narsa. Mana hozir endi mana mana yerlaringizga bir narsa ekmoqchisiz, normallashtirmada go'ng solyapsiz. U go'ng pul. O'simlik uchun, inson uchun pul. Hop, cho'lda o'rtasida turibsiz, ikki cho'ntagingizda 10 ming dollardan pulingiz bor. Bu yoqda 25 km cho'l, bu yoqda 25 km cho'l. 5 km cho'lda yursangiz, qoningiz ochadi. Hali pulga nima qilasiz? Bitta baqlashkada suv bilan bitta non turgan bo'lsa olasiz 20 ming dollarga. 5 km yurganingizdan keyin hali pul ham yo'q, qornim och. Shuning uchun bu go'ng prosta yerda parasitik qilaveradi, xolos. Buni tarkibida o'simlik uchun deyarli narsa yo'q. Hozirgi zamonga kelib iqlim o'zgargan vaqtlarda faqat organik kimyo emas buniki. Bitta ham kimyo preparat yo'q. Organik narsa bilan boqish kerak. O'simlikni boqasiz, hozir yerni boqolmaysiz, iloji yo'q. Yerda odamlar nima qilyapti? Yerga faqat fosfor, kaliy narsani solyapti. Siz o'simlikni boqing, o'simlik o'zi yerda qoldiraveradi narsani.
Ana çorba hayvanlarına yem verirsiniz, o suya süt verip durup göğün verir, göğünü bunu taşıyız. Gerisini kıyarız, atın çakalı. Bunun için maşinler sıra bulan işle uğraşırız peki. Bana o mikro elementler, bana o silver degenlerse bu sırt fal modda. Sırlarda fizrasör var. Hemen her sene fizrasör gibi koşup veriş olur, oh, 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 oraya içildi. Bana onu eğer 10 litre suya 5 gram koysuz, 5 gram koysuz, bunca her kanakan her sene koşup işletiş mümkün. Mana pensilinni quruq o'zini qilib bo'lmaydi, qochoqni o'ynamagan bir narsa qo'shib qilish kerak. Buni qo'shsangiz, masalan, ashi mana yuzaga mana bu dori bitta tushdi mayerga, ozgina. Shunday tarqalishini ta'minlab beradigan narsa mana shu. Mana u ekarot, bu ildiz sistemasini yaxshilab beradi. Ildizni zo'r qilib beradi. Qo'yari ko'p degan, oshnalar ko'p bo'lsa, mana to'rt kishi kelsangiz, mahalla qilib borasiz bir yilda. Bitta suppa borasiz. Ildizni zo'r qilib beradigan narsa bu. Meyvani hosil ta'mini yaxshilab rang beradi. Bu meyvani boq beradigan narsa. Bor yetishmay qolgan vaqtda juda stressga tushib oladi. Shu bor shunaqa. Mana bu kali. Bu o'simlikni gullash jarayonini yaxshilab, gullash jarayonini i vegetativ davrdan generativ davrga o'tkazib beradi o'simlikni. Ha, ya mazza qilib, men turmushga chiqman deb qizlar yuradi-yu, turmushga beradigan narsa shu. Balog'at yoshidan o'z katta yoshga o'tib kelgan narsa. Vegetativ davrdan generativ davrga o'tib kelgan narsa. Potasium bu kaliyli narsa bo'ladi. Mana. Mana hamma narsa shuning ichida gapirayotgan narsalarim faqat o'simlik uchun oldini olib, sovuq chidamlilikni oshirib, yer tuproq strukturasini yaxshilab, xlorofilni yaxshilab, xlorofilni yaxshilab mana narsalar shunaqa. Mana kombinni kisam shunaqa. O'simlikni xlorofil ana kök bo'lib ko'zga ko'rinib turgan narsa. Ana atroskalarda ko'rdingizmi rangi och. Sababi birinchidan kechasi uzoq, kunduzi qisqa. Nur yetishmayapti. Nurdagi lyuks bilan belgilanadi, lyuks yetishmayapti unga. Yorug'likni miqdori yetishmayapti. Shuning uchun u fotosintez yaxshi bo'lmagani hisobiga majbur bo'lyaptida, shuni yaxshilab beradi, to'g'lashtirib beradi. Shu narsalarni hammasi ham 10 litrga o'ziga rasxodlarni yozib qo'ygan. Shu 10 litrga 10 gram, 15 gram 20 gram beradigan yo'q ichida. Narxi eng qimmati 105 ming so'm. Sizga hozir eng birinchi keladigan meva yo'q. Sizga mana u kerak emas. Mana u kerak emas hozir. Sizga ildiz yaxshilanish kerak. Tuproq juda zo'r ekan, bu ham kerak emas. Mana u. Buni ham hozir berishyapti. Mana mashina narsalar ko'rib deyarli sizga shularda ishlaydi. Xohlaganingizni qilib, shuni yerga qo'yib, olib qolib ishlatib ko'rsangiz, do preparatni preparatni bitta olasiz. Posle preparatni bitta olasiz. Buni ishlatganingizcha bo'lgan holatni bitta videorolik qilib 3-5 minut. Bo'lgandan keyin 10 kundan keyin yana